Sardor, menga срочно ikki pachka pul kerak, oshna. Jinnimisan? Manda hozir unaqa katta pul yo'q. Mani harom ishlaringga aralashtirmay, hayotda mashinamni qimoringga tikmayman. Voy, onangni! Shuncha pula, shuncha pula. Jo'rabek, qara lekin, mashinamni sotib pulini tikib yuborganman bola. Hozir barsan onasini ko'rsatadi. Mbappe, ur, ur gol. To'rt, hozir gol uradi. Chiqadi o'sha puling. Mashinangni olib beraman, undan zo'rini olib beraman. Ur gol. Uy jonim, urdi gol. Gol urdi. Urdimi? Rostdan urdi? Urdimi? Da, urdi gol, urdi gol. Jonim. Onasini emsin, yutdik a. Oshna, yutdik pulingni. Do'stim, endi kech. Meni kechir. Men bu o'yinda pullarni emas, o'zimni yutqizdim. Allo Sardor, Voy, eshitaman. Jo'rabek oshnang qimorda katta pulga tushib o'zini osib qo'yibdi. Nima? Voy, onangni! Dadamga nima deyman endi? Iltimos Ko'ngil ur. Ur, bir raund qoldi. Ha, ko'rdingmi? Yutdi, yutdi. Senga aytganmidim. Ko'rdingmi? Men senga aytganmidim 40 million ko'taraman deb ko'tardim. Qava, yur, yechamiz, yechamiz. Yo'q, to'xta. Menga 40 million kamlik qiladi. Endi uyimni tikaman. Kayfda bola to'xta.